Baqirmaysiz bizdan. 10 mingdan aksiya bo'lsa, keling, mana magazinni yarimdan sotamiz. Tomoshasi bepul. Nima olsangiz 10 ming so'm, opa, bizdan. Yarim narxi mana. O'ylamay olib. Toshkentdan ham arzon qilib berib beraman. O juda opa. Nezi bor. Sal tegsa. Suvga ham kesadi, opa, ko'ryapsizmi? 10 mingdan hamma. Pachkasi 10 ming. Oltidan bo'ladi. Pachkasini solamiz. Ikkita bo'ldimi? Hamma narsa 10 mingdan, opajon. Mana shu aravasi bilan 10 minglik arava, opa. 10 minglik magazin bor, 10 minglik arava bizada. Pichoq Arava o'tkirlashi. egasi. Ha, pichoq qaychi o'tkirlab olayverasiz. Shuni pichoq. Mayli, olayvering. 10 ming so'm, opajon. Hamma narsa 10 ming. Pichoq ham 10 ming so'm. Bir ming so'm ketadi. Nechta bo'ldi? Uchta. Uchta bo'ldi. Mana bitta mana shuni o'tkirlab turingchi.